Assalomu alaykum. Men Dilorom Alisherovna 7 yillik tajribaga ega infeksionist shifokoriman. Shu kungacha 14 yil davomida meditsina sohasida o'z bilimlarimni egallab, haligacha tibbiyot yo'nalishida turli sohalarda neyroimmunologiya, integrativ pediatriya, neonatologiya, integrativ onkologiya kabi zamonaviy bilimlarni ham egallab kelmoqdaman. Hozirgi kunda esa xususiy klinika Neo Safomedda o'z shifokorlik ish faoliyatimni davom ettirmoqdaman. Men shifokor sifatida bemorga faqatgina simptomlarini vaqtincha uxlatish yoki bo'lmasam analiz yozib kuchli dori-darmonlar yozishdan iborat emas, balki kasallikni ildizini, ayni sababini, aynan qanaqa infeksiyadan shamollagan yoki kasalligini aynan o'sha ildizini aniqlagan holda sizga integrativ yondashaman. Bu nima degani? Bu nafaqat analiz tahlillari, kasallikdan keyin tiklanish bosqichida aynan siz uchun organizmni immunitetini qo'llab-quvvatlagan holda, aynan sizni hozirgi kasalingizga, holatingizga mos dieta terapiyalar tuzilib, nutritseptik qo'shimchalar tanlanib, hammasi kompleks ravishda davolash rejalari tuziladi. Va mana shu davolash rejalari asosida turli muolajalarni oqilona foydalangan holda siz nafaqat kasallikdan tuzalasiz, balki immunitetingiz mustahkamlanib, doim shamollash yoki kasal bo'lish halqasidan chiqib ketasiz. Energiyaga yanada to'lasiz. Kelayotgan Ramazon oyida ham quvvatga to'lib, ro'zalarni ham og'riqsiz, xotirjam tuta olishingizga yordam beradi.